Lapanglab raqsni rasvo qilding. Charos o'rtaga kir. Bo'l. Sanlar raqsing nima bo'ldi? Chiq ko'rsat. Ketdik. Ey, nima bu duppa duppa? 25-may deyapman. Yo'qol, boshqa raqs top. Break dance-ku. Ustoz, Venitkaga rasm tushyapmiz, chiqarkansiz. Ha, bo'ldi hozir, hozir. Teparoq ko'taringlar. Ana shuni. Bir boqib ayladingiz bizni, endi bizda. Ol. Tarrang tortinglar. E, manga oq ko'ylagingni ber, manga g'ijim. San shuni tushaver, baribir montajga boshing kesib kostyum shim ketaveradi. Shim ham kiydiradi. Ha, qap-qara qiladi. E, ancha raqs qilaylik. E, undan ko'ra qizlar bilan vals qilaylik. Biz sizlar bilan vals tushmaymiz. 9 bilan tushyapti-ku. Tushsa tushursa, biz tushmaymiz. E, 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 tushayotganimizga rahmat deylaring. Prezident ketadimi unga? Ha, dadam Rossiyadan olib kelgan, tegma, buzasan. Kliplar kolleksiyasi tayyormi? Turlaring ko'ramiz. Oq ko'ylak qorashimda, uchrashuv bor peshinda, bir dasta gul qo'limda. Palanda damda hayot achiganda, keragi yo'q ekan nafas ochilganda, manga ber xudo ham. E bo'ldi yigitlar, ey, raqs paqsing kerak emas. She'r aytishasan, qoch. San buni bermading-da. Ikkinchi. E bo'ldinglarmi? Tadbir boshlandi, hamma kutib turibdi senlarni. Patarlama, hayajonlama, hammasi yaxshi bo'ladi. Yigitlar, she'rlarni yodlab bo'ldinglarmi? Ha, mana yodlayapman. Bo'llar, tez bo'l. Ustoz, bitta rasm tushak, rasm, ha. Bo'ldi, bo'l, tez kel. E, san telefondan tushar, kamerasi 2 megapiksel tiniq. Nima? Ana.